Vitaminkamiz bu omega 3. Shaxsan o'zim aynan DHAsi bor детский vitaminkani, omega 3ni juda yam uzoq qidirganman. 9 yoshli bolamga kattalarni omegasini berayotgandim, lekin mana aynan 7 yoshdan boshlab bolajonlarimiz uchun aynan bolalar lineykasi bo'yicha omega 3 yetib keldi, qizlar. Bu nima uchun foydali? Omega 3 birinchi navbatda bolalarimizni miyasini rivojlantiradi, aqliy faoliyatini kuchaytirib beradi, e'tiborini bitta joyga jamlashga yordam beradi va ko'rish qobiliyatini yaxshilab beradi. Ya'ni hozirgi paytda ko'pchilik xususiy maktabga beradi, qo'shimcha repetitorlarga beradi, sport to'garaklariga beradi. Ya'ni xohlaymizmi yo'qmi, aqliy va jismoniy нагрузка ko'p bo'ladi bolada. Aynan mana shu uchun omega 3ni tavsiya qilaman. Va telefon, kompyuter asrida зрение tushishi juda ham ko'p, bolachalarda ko'p. Aynan mana shu uchun miya faoliyatini rivojlantirib berish uchun omega 3ni maktab yoshidan boshlab har bitta bolaga berishni tavsiya qilaman. Va bu qo'shimcha ravishda homiladorlikka tayyorlanayotgan va emizikli ayollarimiz uchun ham mo'ljallangan dozada. Eslatib o'taman, emizikli va homiladorlar uchun ruxsat etilgan birinchi биодобавка bu omega 3 hisoblanadi. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud. 290 000 so'm, ichida 60 ta kapsula bo'ladi.